Assalomu alaykum do'stlar. Charchamayapsizmi? Zo'rmisizlar? Obunachilarimiz 13-turda Tuscany, Tracker va 3 ta Spark o'ynamizda akamiz Tracker yutadi. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Trackeringiz kattayib qolibdimi bu? Captiva bo'lib qolibdimi? Akalar, akamizga Tracker bermaymiz. Bitta Captiva, bitta Malibu beradigan bo'ldik. Ikkita mashina birdaniga. Pulini olaman. Pulni olasizmi? O'g'limni o'qishiga to'layman. O'qishiga. Kontraktda o'qiydimi? Birinchi kurs. O, yaxshi. Nechta o'g'lingiz o'qiydi? Bitta o'g'il, bitta o'g'il, bitta qizim bor. Bitta o'g'il, bitta O'g'lim qiz. o'qishga kirgan. Aka, qayerdansiz? Andijondan. Andijondan. Vodiyliklar juda ham ko'p bizda do'stlar. Andijon qayerdan aka? Chinobod degan. Chinoboddan. Ismingiz nima aka? Alimardon. Alimardon aka. Xursandmisiz aka? Nasringiz yo'q-ku. Endi- Endi nima dedi? Pulni olib chiqqandan keyin nasrina bo'ladi endi sumkada. Halol. Akamiz Andijondan Trekkerni, Trekker Xorazmda edi. Trekker kelguncha 2-3 kun vaqt o'tadi aka, shunday desak, pulini bera olasizmi dedi. Akam bilan gaplashdik, kelishdik va pulini beradigan bo'ldik akamizga, xudo xohlasa. Aka, pulni shitir qilib sanab beraman hozir tepada. Videolarda dollar ko'rsatish mumkin emas do'stlar, buni juda ham yaxshi bilasiz. Obunachilarimiz gaziga bosinglar. Aka, o'yin ishonchlimikin? Ishonchli. Yettinchi, sakkizinchi turdan beri o'ynayman mana. Dog'lik O, chiqdi. bitta, ikkita, uchta bilet o'ynab kelasiz. Ha, Bilet narxi arzon, arzon. hamyonbop, hamma olsa bo'ladi. Yaxshi mashinalar qo'yilgan. Har safar o'zi ikkita, uchta olib o'ynayman. Mana shunisiga chiqibdi, xudoga shukur. Ha, oldin masalan o'ynaganlaringizda chiqmagan bo'lsa, ishonch degan narsa bor. Ey, Baribir qachondir yutaman deganman. videolarni ko'rib borasiz. Mashina yutgan obunachilarimiz videolarni qo'yib joylab boramiz hammasini, shunday videolarni. Xudo xohlasa aka, obunachilarimizga niyat, tilak, istaklar, o'yin ishonchlimikin bitta nima deydi? Endi bitta ikkita yutqizganga ko'ngil cho'ktirmaslik kerak, davom etish kerak. Qachondir kimlardir yana yutishi. O'zimizga o'xshagan bitta yurtdoshimiz mashinalik pullik bo'lyapti. Shunaqami aka? Hammaga tilakdoshman. O'yinda davom etsinlar. Davom. Videoni ko'rayotganlarga omad tilab qolamiz. Omad, omad. Keyingi turda aka bitta Malibu bor, Captiva bor va 3 ta Spark bor. Dog'lasa mayli bilan yutaman. O, keyingi Inshaalloh turda. aka, xudo xohlasa. Mayli. Omadingizni bersin yana. Ya, endi sizga 5 ta olaman, 5 ta olaman. 5 ta. Xudo xohlasa. Aka, endi tirik 30 tami 40 ta olishingiz kerak. Gaziga bosing, balkim ikkita yutasiz, bilmaymiz. Oila byudjetga zarar bermasdan biletlarni xarid qilamiz do'stlar ertaga. Xudo xohlasa yangi turga 14-tur start beramiz. bo'lamizmi? 14-turga. Zo'r avtomobillarni qo'yib beramiz. Gaziga bosinglar, tepadagi nomerga adminga 7996 364 ga 0000 ga, ya'ni adminga yozinglar do'stlar. Omadingizni bersin. Yana videoda ko'rishamiz aka. Sog' bo'ling. Buni sizga pul beraman endi. Bo'ldi. Ketdik aka. Sog' bo'linglar. Tamom.